Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sizlar bilan yana o'sha IH Play. Chunki eski kanalim mani o'chib ketdi. Lekin bunga g'am tashvish qilmaymiz. Yangi kanal ochdim. Bunga tezroqda подписаться qilib qo'yinglar va bo'lsa ketdim. Xullas, do'stlar, bugungi videoda Mama Musa degan seed bor, bilasizlar. Voy bilos, voy bilos. Yaramas. Mama так, Mama Musa degan seed bor, o'shani biz haqiqiy shaharga aylantirishimiz kerak. Qishloqni mana bunaqa shaxta bo'layotgan joylarni o'g'nab biz unaqa shahar qilishimiz kerak. Xullas, bo'lmasam ketdik. Man birinchi o'rinda bunday qildim, mana bilasizlar, minorani unday kirsanglar, mana кровать, shunaqalar bor. Mana bu yerda ikkita etajli qilganman. Mana yerda ham joy bor. Kamiga mana yerda ham joy bor. Bemalol dam olishadi. Keyin eng tepasida nima bor degan qiziqayotgan bo'lsanglar, bu yerda mana kamonlar bor. Ya'ni kamondan bitta olasizlarda. Mana ikki minut turasizlar. Mana yerda ham hali ko'p joy qilaman. Mana shu yerda ham ko'p joy qilaman. Mana shu minora bor-ku, minoraga ham hali joy qilaman. Koridor qilib bunday olib borishim kerak. O'shanga bundoq turib bir-biriga urishishi mumkin mana. Mergan bo'ladi-da, mergan. Давай, ketdik biz ishga. Xo'p, mana uyni olib tashlashimiz kerak birinchi o'rinda. Вообще kerak emas. Turishim nima ekan bu uyni? Hech kim bilmaydi. Xullas, boshladik biz. Hop. Hali biz bu qishloqni katta qilib shahar qilishimiz kerak, manlarda asfalt qilishimiz kerak. Hali ko'p ishimiz. Man mana ikkita birinchisi, ikkinchisi qayerga ketgan? Ikkinchisi yo'q, bo'pti. Короче, ketdi. Hop, biz bu yerlarni buzishimiz kerak. Va mana bu g'ishtlarni ham qurib chiqishimiz kerak boshidan. Bitta ham ikki qavatli qilsak, yo'q, ikki qavatli qilmaymiz. Ikkita joyli qilmaymiz. Shuning uchun ancha joy ketib, ancha vaqt ketib qolishi mumkin. O'shaning uchun men o'shgacha minoragacha koridor qilib bunday olib boramiz. Past hali koridorni ikki qavatli qilamiz. Ko'p qilamiz, короче. Bu videoni ikkinchi qismi ham bo'lishi mumkin. Agar bu videoda 100 ta like yig'sa chiqaraman. Agar 100 ta like, xullas 3 kunda 100 ta like yig'ilmasa, o'zim chiqaraveraman boshqa videolar. Xullas, tezda boshqa kanalga подписаться bosib qo'yinglar, chunki eski kanalim o'chib ketdi. Xullas, YouTube'ga kirsam, bloklandi deb yozib chiqdi. Keyin YouTube'lardan rosa qidirdim bloklangan kanalni tiklash deb. Chiqmadi, o'xshamadi, chiqdi-yu, o'xshamadi menda. Shuning uchun yangi kanal ochdim. Do'stlar, menga yordam beringlar. Tezda obuna bo'lib qo'yinglar. 8000 ta edi obunachisim, voyda. Shuning uchun buni ham 10 mingta, 100 mingta chiqaramiz. Давай. Подписаться bosib qo'yinglar, like ham bosib qo'yinglar. 100 ta like yig'sa, keyingi qismini chiqaraman. Xullas, baytini olib oldik. Endi bunday tushirishimiz kerak. Давай, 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 obuna bo'linglar. Давай, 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 obuna bo'linglar. Yes, san zo'r bo'lasan. Ko'proq obuna bosib qo'y. Yoningizda qaysi telefon bo'lsa obuna bo'lib qo'ying. Xo'p, paytlarni qilib oldik. Endi mana shu yerga bunday qo'yilarmikan? Yes, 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 yes. Endi mana burchaklarni o'rnab chiqamiz. Bunday burchaklarda ham kamon o'tadigan qo'yib qo'ysak, bir-biriga otishadi. Yo bo'lmasa mana uydan ham qilib qo'yaveramizda. Mana shu yerdan. Bunday ko'tarib, bunday yonlariga bunday olib borib, давай, давай, давай. Biz bu qishloqni shahar qilamiz. Xo'p, birinchi o'rinda bu yerga sandiq qo'yamiz. Yo'q. Ikkitalik qilamiz. Bunga kamon, keyin o'qini solamiz. Hop. Hop. Xullas, o'qdan 2 stakmi, 3 stakmi solib qo'yamiz. 2 stak bo'lar o'sha. Xo'p, bo'ldi. Endi bu yerga nima qo'yamiz? Qani? Gilam qo'yib qo'ysak, qaysi rangga mosroq? Yaxshi. Cho'k, cho'k bo'ldi. Ketdi. Ey, to'xtanglar, to'xtanglar. Свет qo'ymadi, свет. Hamma bu yerga qo'yib chiqishimiz shart. Chunki bu yorug' turishi kerak. Hop, tushamiz. Hop, bakka ham xuddi shunaqa qilamiz. Bundik. Keyin qanday qilgandim? Bo'ldi. Bundik, bundik. Qo'yamiz. O'zimiz tarafga qarab qo'yamiz. Вот. Cho'k, cho'k. Mana. Чётки, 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 чётки. Чётки, мотки. Давай, bolalar. Obuna bo'linglar. Xo'p, bu yerda zinalar buzib tashlaymiz. Chunki bu keraksiz. Buni o'rniga hali nima qilamiz? Kravat. Hop, чётки bo'ldi. Чётки, давай. Hop. Bu yerga bunday qo'yamiz. Xuddi shunday qilamiz. Bunday. Mana. Buni oldiga bunday qo'yib qo'ysak, ikkitalik qilaylik. Давай, ikkitalik qilamiz. Hop, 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 hop. Baytiga qanaqa qilamiz deymi, do'stlar? Mana bunday, bunday. Qarang. Tepasiga kitoblar qo'yib qo'yamiz. Давай, чётки chiqdi. Obuna bo'linglar, давай, menga yordam beringlar. Eski kanalim o'chib ketdi. Ana, свет, bor, свет. Bo'ldi, bayt, bo'ldi. Endi unaqacha koridor qilib boramiz. Oho, ana. Bularni olib tashlashimiz kerak ekan. Xo'p, biz bo'lmasa ketu. Maytini qo'yaylik. To'xtanglarchi, bunday olib borsak, bularni olib tashlashimiz kerak ekan. Ko'pga chiqadi. Давай, bolalar. Obuna bo'linglar. Давай, bolalar, давай, давай, давай. Bunday qilsak, sal qiyshiqroq qilishimiz kerak ekan. Xo'p, demak, bo'lsa, bu kanalda 26 tami shunaqa obunachisi bor. Kanalimning nomi Iha Play. Yaqinda Telegram kanalim ochmoqchiman. Telegram kanal ochishim uchun sizlar 50 ta obunachi bo'lsanglar, Telegram kanal ochamiz. Hatto chat bo'ladi. Hop, hop, hop. Chop, chop, top, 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 top. Давай, bu tarafni qilsak. Hatto konkurslar ham bo'lishi mumkin. Ketishyaptimi? Ketishyapti. Kravatda uxlab yuborsak, ertalab tushadigan. Давай, ishni boshlaymiz. Obunani tez obuna bosib qo'yinglar. Давай, bolalar, давай. Hop. Shuncha obunachi bor edi-ya, shuncha kanal o'chib ketdi. Noiloj ochdim endi kanalni. Hech qancha uxlasa bo'larmikan hozir? Yo'q. Hozir kelib tushmadi deyishim mumkin. Uxlayveramiz, tugatdi. Uxlaymiz, uxlaymiz. Давай. Yo'q, tushib ketardim. Давай. Sizlar kanalga obuna va bosib, obuna va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar. Qiyin emas-ku, to'g'rimi? Paytlarga har reshotkalarni qo'yib chiqamiz, xavfli Bo'lishi mumkin-da. Kimdir mana ular garanglar yiqilib tushishi mumkin-da. Salga bunaqa bo'lib yiqilib ketaveradi. Давай bolalar. Hali yerda ham nima qilishimiz kerak? Toshdan qo'yib chiqamiz ana bunaqa joylarga. Zo'r chiqadi. Yo bo'lmasam qishloqni bunday atrofini o'rab baza qilamizmi? Ko'ramiz, qancha like bossanglar, qancha obuna bossanglar shunga qarab. Obunachi ko'payaversa kuniga video bo'laveradi. Shuning uchun obuna va like tugmasini bosib qo'yinglar. Kuniga video bo'laveradi. Давай, давай, давай. Qani yetib qoldik-ku. Bunday olib borsak. Yaxshi, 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 yaxshi. Bo'lmasam keyingi safar Monster Uzdan bo'lishi mumkin. Monster Uzni bilasizlarmi? Esinglarda bor-a? U ham men bilan video olardi. Bo'lmasam Life MC bo'lishi mumkin. Bo'lmasam Mr. Craft. Agar o'zimga qiyin bo'lsa, Monster Uzni chaqirishim ham mumkin. Давай. Mani fikrimcha Monster Uzni chaqiraman agar qiynalib ketsam. Boshini qaranglar. Salqingina bo'lib qolibdi-yu. Ahamiyat bermaysizlar. Qish keldi, ya'ni bu sovuq. Давай, давай. Shu demak, Monster chaqirib olaman. Qanchadan tugataman? Qanchadan tugataman u? Hop, hop, hop. Hali bu videoni montaj qilish kerak. Preview qo'yish kerak. Давай bolalar. Oyna, charchadim. Давай, давай. Hop. Bunday olib borsak. Bunday olib borsak, bunday o'sha yerni tepaga ko'tarib uyga o'xshatamiz, koridor qilamiz. Yo bo'lmasa mana bu yerga ham qo'shib yuboramiz, давай qo'shib yuboramiz bu yerga. Bunday qilib qo'yay, bilish uchun. Esimizdan chiqib qolishi mumkin. Давай. Ikkita golem. Albatta golemga ko'paytiramiz. Chunki xavfsizligiga baza qilamizmi? Qishloqlarni askar qilamiz. Imperiya qilamiz, imperiya. Kim? Hop, tez-tez obuna bo'lib qo'yinglar. 20 minutlik video bo'lishi kerak. Hozir 14 minut bo'libdi. Hop, masjiddan Honggacha olib borib qo'yamiz. Yo, bo'ladi. Bugunga yetadi. Sizlar bilan IHA Play bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.